Salom do'stlar. Agarda sizda Bluetooth naushnik, ya'ni i12 bor bo'lsa, qanchadir vaqt foydalanib, keyin ishlamay qolsa, shunaqa ishlamay qolgan bo'lsa, o'sha videoni tomosha qiling va birgalikda o'sha naushnikimizni birgalikda ishlatamiz. Uning eng kerakli joyi, bunga kerakli narsa batareyka almashtirish xolos. Mana shunaqa va mana shunaqa batareyka olasiz, o'rniga yangisini qo'yasiz. Bo'l. Sen. Faqat yana shu sizga polezni bo'lgan bo'lsa, shu videoga like bosasiz. Shu podpisatsiya bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yasiz. Shu narsani iltimos qilaman. Xullas, videoni tomosha qilamiz, birgalikda naushnikimizni ishlatamiz. Marhamat. Mana naushnikimiz qo'shilmaydi ham, zaryad ham olmaydi. Qani hozir buni ochib ko'ramiz-da. Adashmasam shu o'sha bitta bularda ketadigan joyi batareykasi bo'ladi-da. Bunga yangi batareyka qo'yamiz. Ishlash kerak. Buni ochish uchun mana bu yerda oyog'i bo'ladi. Mana bu yerda va mana bu yerda oyog'i bo'ladi. O'sha oyog'ini shundoq ko'tarsak, o'zi mana shunaqa o'tkir tig'li narsa bilan arasidan ko'tarsak, o'sha oyog'i bor joyda mana shunaqa akkuratni ko'tarsak ochiladi. Mana shunaqa birin-birin ozgina bu yoqdan, ozgina bu yoqdan ko'tariladi. Keyin o'zi mana chiqib keladi sekin. Mana oyoqchasi. Mana oyoqchasi. Mana ichi. Ichida mana shunaqa batareyka bor. Platasi bo'lsa. Mana shu batareyka o'lgan bo'lishi kerak. Buni olib tashlaymiz. Mana platasida o'zi yozib qo'yibdi B plus B minus. Shunisiga qarab o'laymiz-da. Mana shu uzayotgan joyimiz gap minus tukni berish kerak. Hozir bunisi esa plus tuk. Mana mana shunaqa batareyka olish kerak. Mana shu batareyka qo'yiladi. Bu unaqa qimmat turmaydi. Arzon turadi bu batareyka. O'rniga o'zi bu 3.7 voltlik napriginasi 3.7 volt. Mana qora ranglisini B minusga ulaymiz.
kızılını ise B plus koyuyoruz bana. Bana yangi batareyke koyduk. Şimdi akkurat ne joylaştırıp koysak yaxşı bolar. Mana sviti yonyapti. Knopkasını bastık. Uju kichkina naushnikka zaryad berish videom liniyasi yo sviti yonyapti. Batareyga tushdi. Demak zaryad beruvchi qismi ishladi. Так, mana tagida qayga ketdi? Ha, mana. Mana mana shu batareyga tushdi. Buni bexavotir yoqib qo'yaversak ham bo'ladi. Bo'ldi. Tak, endi bunga o'tamiz. Bu kichkinalarni ham batareykasini almashtirib ko'raylik-chi. Zora bo'lar ham ishlab ketsa. Bular ichida ham kichkinagina batareykachalar bo'ladi. Mana shunda qo'l bilan ochsa ham bo'ladi. Mana shundoq qilib avaylabgina ochiladi. Ho, mana shu narsa batareykasi. Bunda ham mana qizil sim, qora sim bor. Qizil sim plus, qora sim minus. İzolyatsiyasini olib tashlash kerak edi buni. Mana mana shunaqa sotadi, kichkina-kichkina batareykachalar sotadi. Mana eskisi bilan solishtirib ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek gabariti bir xil. Mas qalinligi ham bir xil, deyarli eski sal shishgan demasa bu tushadi. Buni qo'ysa bo'ladi. Tak, buni almashtiramiz. Ham ustidagi izolyatsiyasini olib tashlash kerak edi. Açıldı. Mana shu chap tarafdagisi plus bo'ladi, pomoy. Qaysi sim qaysi oyog'iga ulangan bo'lsa, o'shanga ulanishi kerak. Mana chap tarafga qizil, o'ng tarafga qora ajratdik. U batareykada ham xuddi shunaqa qilib
ulanadi. Mana oyog'i tepadan kelgan bo'lsa, qizil chap tarafdan. Qo'shib ko'raylikchi. Uni teshikchasida svit yonyapti. Shlyapti bu. İzolyatsiyasini joyiga o'rab qo'yamiz. Shunda bu oyoqlar bir-biriga tegib qolmasligi uchun. Mana e'tibor bering ichkarisida qizil svet, ko'k svet yonyapti. Batareya tushdi. Yopib qo'yursak ham bo'ladi. Demak, bu ishlaydi. Bunisiga ham xuddi shunaqa holatda simlarni payat qilib olamiz. Mana. Qo'shib ko'raylikchi. Ana e'tibor bering. Qizil ko'k yonyapti. Mana teshikchaga ham e'tibor bersangiz, ishlayotgani ma'lum bo'ladi. Kızıl kuk. Bunu ya mızallar siyasını yapıp koyalımız. Uğrap koyalımız. Yana joyiga joylashtirib yopib tashlaymiz bexavotir. Endi buni ishlatursak ham bo'ladi. Bo'ldi mana yangi avvalgidek ishlaydi. Ekspertlar karobkasiga joylab qo'y. Mana yangi ishlatsa ham bo'ladi, sotib olsa ham bo'ladi. Mana eski musorbat ariga tashlab yuboramiz buni.